yomonmisiz azizim mening bir odatim bor bozorga borsam har ne'matning sarasini olishni istayman aslida bu odat hammamizda bor inson har bir ne'matning a'losini eng yaxshisini olishni va unga ega bo'lishni ki, bu bizda saralash ehtiyoji orqali yuzaga keladi azizim biz saralash insonni insondan ajratish mavzusiga bugun ki, bu ham bugungi kunda dolzarb deb o'ylaymiz biz boshladik insonlarning sardori yigitlarning sarasi qizlarning guljamoli kabi iboralarni ko'p ishlatamiz ya'ni biz baho sifat beramiz va uni boshqalardan ajratib ko'rsatamiz o'zi aslida ajratish bizni diniy ta'limotlarimizda qanaqa talqin qilinadi domla bismillahi rohmanir rohiym bir oya muozimada alloh taolo marhamat qiladiki azi billahi min biz deydi alloh jala odam bolasini kim bo'lishidan qat'iy nazar azizu mukarram etib yaratdik dedi. Alloh yaratdi bandasini u dindor bo'ladimi dinsiz evet. bo'ladimi yahudiy nasroni bo'ladimi olloh jallavalo ularni qayda bo'lmasin aziz mukarram etib yaratdik dedi evet. Dar haqiqat mana shu oyatga muvofiq rasulimiz sallallohu alayhi va sallamdan ko'p siz bizlar uchun kerakli ibratlarni olishimiz evet. mumkin rasulimiz sallallohu alayhi va sallam madinai munavvara paytlarida kunlardan bir kun o'sha şey, arablardan biri bir qora tanlik insonni tanqid qilib qoldi ey qoravoy habash qada qolib ketding dedi endi haligi inson nochorroq qo'li kalta insonni hijolat bo'ldida sabab keltirdi uni ko'rib turgan sollallohu alayhi vasallam tanbeh berdi sen nima deyapsan dedi <laughs> sen bu bilan hamma amalingni xafati bo'lib ketdi unaqa tanqid qilma dedi va jamoatga qarata aytdiki bir birlaringda farqi yo'q oqin qora bilan qorani oqdan farqi yo'q boyagi din ma'nosida bo'lsin millat ma'nosida hammalaring barobarsan bilib qo'ygin hammalaring odam alayhissalomdan tarqalgansizlar bir ota bir onadan tarqalgansan meni o'zi har doim shu mavzuda ko'p o'ylab yuraman bu dunyoda firqalar mazhablar dinlar bir biri bilan baribir muqoyasa qilinadi tanlanadi saralanadi dunyo tarixida ham mana shu ajratish degan narsa urushlarni keltirib chiqara ajratish degan narsa odamlarni bir <laughs> biri bilan muntazam tarzda o'sha ziddiyatini keltirib chiqaradi erkin vohid bitta o'sha inson qasidasida aytadiyku irq talash iymon talash shulmi insonday yashash deydilar qarangda shuning uchun meni nazarimda odam ajratishni tanqid qilamizmi yo'qmi jamiyatda bu narsa baribir ustuvorligicha qolaveradi ha mayli ho'p mayli yaxshi o'tirgan. aha ho'p azima xalidan beri bitta joyga bir soat tortding qizim adang kelib qoladilar namuncha imillamasang oyijon o'g'liz loy krassovkasi bilan kirib hamma hammayni uflas qilib ketdi-ku. qancha gapirsam ham ataylab man artgan joylardan yuryapti nimami tozalabvuramanmi tozalaysan kerak bo'lsa ming mart artasan u o'g'il bola unga mumkin nega oyijon meni doim urishasizda tufligimni yechmasam nimaga o'g'ilingizni urishmaysiz sizlar qiz bolasizlar odobsizlik qilsanglar kelin bo'lganinglarda boshim baloga qolib onasi tarbiya qilmagan deyishmasin ukamga tarbiya berish kerak emasmi ukang o'g'il bola aytyapmanku unga mumkin deb o'g'il bola qiz boladan o'n pog'ona balandda turadi ota onasini boqadi qariydi qiz balalar ham ota onasini hurmat qiladi yaxshi ko'radi faqat o'g'il bolalaremas voy qiz bola birovlarga -e kelin ki bo'lib ketadi hmm. o'g'il bola esa ota onasi bilan qoladi boqadi qariydi sizlarnichi baribir uzatib yuboramiz hmm. shunda ukanglar bilan qolaman kelin xizmatimni qiladi oyijon biz ham bo'lsangiz bo'lsangizlarni boqamiz tashlab ketmaymiz biz boshqalarga kelin bo'lmaymiz siz bilan uyda qolamiz tufe nafasing qursin men bilan qoladigan qiz boshqa xonadonda tarbiya ko'ryapti axir necha yil o'g'il farzand kutganman sizlar boshqa xonadonga baribir kelin bo'lasizlar shuning uchun yaxshilab bilib bilib ishlaring qillaring sinfda o'ttiz besh nafar yoki undan ortiq o'quvchi o'qiydigan bo'lsa bu degani 35 xil xarakterdagi bolalar bilan o'qituvchilar ishlashadi ish jarayonimizda ko'ramizki baribir sinfda bitta o'quvchi o'zini bir bilimi bilan iqtidori bilan ajralib turadi lekin o'qituvchi ha deb sinfda bitta o'quvchini hammaga namuna qilib ko'rsataversa ko'rsataversa u o'quvchida ham nima deydi manmansirash yuzaga kelishi mumkin va biza o'qituvchilar esimizdan chiqarmaylikki shu o'ttiz besh nafar o'quvchini orasida ham shu o'quvchiga o'xshashni xohlayotgan o'quvchilar ham yo'q emas o'quvchilarni orasida hadi bitta o'quvchini biza maqtayversak maqtayversak sinfda ham nosog'lom raqobat yuzaga keladi sizni tajribangizda shunaqa bo'lganmi masalan o'quvchilar o'zlari aytishadi siz faqat falonchini ko'rib olgansiz faqat shuni diqqat e'tiboringizda bizani qilganlarimiz o'qiganlarimiz ko'rinmaydi degan e'tirozlarni eshitib turamiz u bizni davrimizda maktab davrida ham bo'lgan chunki bolalar ajratilayotganini sezadi va bu bunga isyon qiladi o'zi qi to'g'rimi yo'qmi o'quvchilarimiz biz ustozlarni aksi ko'zgusi -koz deymiz o'zimni ish tajribamda shunaqa holat bo'ldiki bitta o'quvchi qizim bilan sinfdagi eng a'lochi o'quvchini orasida ichki nizo paydo bo'libdi gap tortishib qolishgan va o'quvchi qizim uyga borib bo'lgan voqeani onasiga aytib bergan lekin man bu narsadan xabarim yo'q o'quvchi qizim oyisi aytibdi nega shuni ustozingga aytmading desa ustozim baribir u bolani urishmaydilar nega desa chunki u bola a'lochida debdi yani keyin u o'quvchi qizim oyisi kelib manga bu voqeani aytib bergandan keyin bu narsa to'g'risida o'zimga dars bo'ldi demak de, man qanaqadir bir holatda shu o uchun ustun qo'yar de shu narsa mani o'zimga bilinmas ekanda degan de narsani man anglab shu kamchiligimni bartaraf qilishga harakat qildim chunki insoniyat bor ekan dunyo bor ekan munosabatlar bor ekan bu davom etadi lekin bitta narsada saralash jarayoni ajratish degan tubanlikkacha tushib ketishi kerak emasda va o'qituvchilarda eng katta mas'uliyat shundaki o'quvchilar orasida tenglik huquqini hmm. tenglik muhitini yaratish kerak chunki o'zimiz mana sinfdoshlarimiz bilan masalan biza qaysidir lavozimda o'tirgandirmiz sinfdoshlarimiz oddiy paxta terib yurgan qishloqdagi qizlardir ehtimol lekin biza gap o'ynaydigan bo'lsak birga o'tirib qolsak teng odamlarga aylanamiz qachon tenglik bo'ladi qachonki kibr havo bo'lmasa qachonki bir birini ajratmasa o'zi adabiyotni vazifasi ta'limni vazifasi ajratmaslikka o'rgatish qarangdi mana o'sha bolani qalbida odam odam tamom boshqacha narsa bo'lishi kerak emas o'shandagina bizda mana shu radikallik rivojlanmaydi o'shandagina haligi толерантность deymiz солидарнoсt deymiz mana bizada o'sha xalqaro terminlar borku bu hammasi bitta so'z bilan bag'rikenglik va mehribonlik odam u gado bo'ladimi u podsho bo'ladimi u inson shu nuqtai nazar bo'ladigan bo'lsa bugun o'sib kelayotgan bolalarda o'sha ajratmaslik o'sha bitta yashil maydonlarga olib borib bolalarni bitta qilib o'tkazib qo'ysangiz hammasi bir biri bilan o'ynaydi o'sha ajratib boshlash <imitation> yoshiga yetganda mundoq qarab tursangiz ko'zingizga hunuk ko'rinadi Masrur. Assalamu alaikum dede. Vallahi kim assalam? Tinchlik mi? Ben de ku tinchlik. Sen avzayın buzuk. Kelim tuzuy mu? Dede avzayım yaş. Kelim izlem tuzuk. Hey. Anne mi gel bu masa? İşte burası çarçadım şekilli dede. qizlaringdan xabar oldingmi qaynonamga telefon qilgandim qizlaringiz yaxshi shu yerda o'ynab yurishibdi dedi nabiralarimni juda yam sog'indim qara hayhotdek hovli huvullab yotibdi rahmatli onang hayot bo'lganida nabiralarim oldimizda bo'lishardi mayli dedi ertagnan olib kelaman keliningiz uyga chiqsin ha mayli olib kelgin bolam olibkel dada yuring uyga kiramiz salqin tushib qoldi mayli sen kirib turaver choy qo'yib turganman. uni tuzatib qo'y ertaga qizlaring kelsa mazza qilib binishadi ho'p uyda bo'laman dada bo'pti kiraver bolam assalomu alaykum dada vaalaykum assalom kel bolam yaxshi o'tiribsizmi rahmat rahmat o'zing yaxshi ishlab keldingmi rahmat keldim dada ko'z tegmasin bugun kayfiyating ancha yaxshi ya, yo kelindan xabar bormi yo'q dada kechagi holating menga yoqmagandi bugungisidan xursandman bu sababini aytarsan kecha keliniz tug'ilajak farzandimizni yana qiz ekanligini aytganda dunyo ko'zimga qorong'i bo'lib ketdi nima bugun boshqa xabar bormi o'g'il ekanmi yo'q qizligiga xursandman mahalladagi nusurat akani taniysizu og'ir hmm. betoblar. shifokorlar xorijiga olib borib tekshirtirish kerak deyishibdi Nusrat aka bo'lsa o'g'lim yo'q bo'lsa kimga suyanaman deb bormay o'tirgan o'tirgankan qarang to'rt nafar qizlari o'zimiz dadajon sizni xorijiga olib boramiz deb tekshirtirishga ketishmoqchi ekan yana qizlariga sherik bo'lib nusrat akani kuyovlari ham dadajon biz ham siz bilan boramiz deb ko'ngillarini ko'tarayotgan umridan baraka topsin dada duo qiling nusrat akaga olloh shifo bersin hammani qizlari baxtli bo'lishsin jumladan bizni qizlarimiz ham baxtli bo'lishsin dada duodaman bolam duodaman bu haqda senga ko'p gapirganman qiz ham farzand bu o'g'il bu qiz deb ajratish kerak emas bolam o'g'ildan buyuradimi qizdanmi yaratgan biladi bolam hamma gap hamma gap tarbiyada agar biz ajratish so'ziga salbiy nazar bilan qaraydigan bo'lsak bu bizni hayotimizda ko'p uchraydi insonlar bir birini tashqi ko'rinishiga qarab ham baho beradi va ajratadi e'tibor qaratadi yetonim degan bitta latifa bo'lar ya'ni o'sha nasriddin afandini chiroyli to'n kiyib kelsa to'rga chiqing to'rga chiqing deb to'rga chiqaradi keyin fanda aytadilarki ye to'nim endi san ye san mehmon bo'lsan sababli man to'rga chiqib o'tirdim degan latifalar bor bejizga ijod qilinmagan to'g'rimi demak bugungi kunda bizda usti boshimizga ko'rinishga qarab ham ajratadigan holatda bo'ladi bolaligimizni eslasak men hech esimdan chiqmaydi biza oddiy oilani bo bolasi katta bo'lganman shu birinchi sinfligimizda rasmga tushayotganimizda o'qituvchim hamma sochini tarab qo'ydank men sochim taramatdan keyin tarodim o'zing taravo dedi -tara masalan -tara umrbod u meni esimda qolib ketdi va o'sha rasmimni ko'rganimda sochlarim taralmagan chunki o'zim yaxshi taralmaganman birinchi sinf o'quvchisi bo'lganman bir holatda tushganman va o'sha o'qituvchimni ham eslagim kelmaydi o'sha nimani mas chunki u meni ajratdi jamiyatda eng katta xo'rlanish va kamsitilish ajratish jarayonidan boshlanadi aslida bu odam ajratishi tagida kibr yotarmikan tu'ylarga borsak masalan mansabdor kishilar kelib qolsa o'ting o'ting deb mana shu oddiy kishilar yuqoriga o'tkazib oddiy kishilar orqaroqda qolib ketadida kimni qanaqa lekin bu yerda ham yanaik fikr borda bu nima deydi hurmat shu odam mansabdor bo'lsa bir nimalar qilib qo'yganki odam hurmati bor shu darajaga yetibdilar tepaga chiqsinlar degan bu o'sha hurmat ha hurmat ehtirom bildirish haqiqatdan bu dinimiz islomda ham bu masala o'sha bo bo azaldan bor hattoki rasululloh davrida ham o'sha yoshi o'spirim bu yigitga o'xshagan yigitlar ilmda juda judayam peshqadam bo'lganki yirik darg'a sahobalar qolib rasululloh yoniga o'tkazardi shunda hmm. quyidagilar nimcha bu kishini yigitni ajratib buyerga o'tkazib oldi degan tushunchaga borganda rasululloh bilardi u kishiga olloh mo'jiza bergan o'rtaga bir savol tashladi shunda hammasi bir biriga qarab qoldida siz ayting dedi yosh yigitchaga balki n o'n olti balki o'n sakkiz haligi bola chiroyli qilib beliga chigdirib hammasiga tushuntirib qo'yganda alaykussalom mana shuning uchun buni buyogga oldim dedi bizni xalqimiz bolajon xalq o'g'ildir qizdir biz har doim kutamiz yaxshi ko'ramiz tarbiyalaymiz va ulardan umidvor bo'lamiz kelajagini kamolini ko'rishni xohlaymiz lekin shunday oilalar borki qizni o'g'ildan ajratadi o'g'illarga o'zgacha ehtirom beradi ba'zi oilalarda faqat o'g'il tug'iladida ular qizlarni boshqacha ehtirom bilan tarbiyalashadi erkalatishadi hayotiy bir oilani tasvirga olgan edik bular toshkent viloyati partkent tumani zarkent qishlog'ida yashashadi hozir birgalashib shu lavhani ko'ramiz assalomu alaykum ko'p yashang baxtli bo'ling salomat bo'ling assalomu alaykum yaxshimisiz amii yaxshi yuribsizmi tuzukmisiz opa xhi oyingizlar qayerdalar manashular oyiizlar bilan mashalloh mashalloh onajon nechta farzandingiz bor edi o'n ikkta frnd o'n ikkita farzand boshlang onajon nechta farzandingiz nechta nabira nechta abirangiz bor o'g'liman o'nta ikkitasi o'tib ketgan qirqtami qirq beshtani ai nevaralarim bor yigirma ikkitami yigirma itta bilama nevaralarim bor hamma nevaralarim nevara hammasi yigilsa sig'maydi to'yni o'zlari ham qiziqdioadihammasi to'yga begona ham kerak emas ekan a bularni hammasini anaqasi bor kelinlari bor ballari bor qizlarni kuyovi bor endi hammasini ismlari esingizda turadimi ha birinchi porini o'zim qo'yganman bir sinfdoshimora edi sinfdoshimni yaxshi ko'rardimda hu poria qo'ygandim o'zim badigi ikkinchisi qaynonam qo'ygan xolida deb keyin xolidaga deb halima deb qo'yganmiz keyin haligi xo'jayinim o'zi qo'ygan zavqiy deb zavqi o'g'i bolani otiku degan hammasi o'g'il qo'yganmizda bitta qizimni otini uni orqasidan o'g'il bo'lganda o'tib qoldi mani o'nta opacham bor bir biridan yaxshi shirin o'shalarni eng toy o'n birinchi bo'lib tug'ilganman kim keladi keyin bugun halima kamas ekan kel umidjon xontaxtani olib kel ho mayli e qalaysan yaxshimisan mana qara voy elmar man sanga bunoq qo'yib chiqinglar opamni kelini kel onamizga nevara kelin mana xudo xohlasa kelinlarni ishini qilyatisizmi keling ona nima qiyapsi o'tiribsizlarm arringlar keling manga o'tiring shuncha umid qilib kutgani uchun shunaqa umid deb qo'yaman deb niyat qilgan ekan adam shunga umid deb umidjon qilib deb qo'ygan eng xursand bo'lgan paytingiz qachon bo'lgan eng xursand bo'lgan paytim u o'tgan o'g'limda xursand bo'lgandik keyin o'tib qoldi unda keyin bu o'glim bo'ld xursand bo'lganmiz o'g'il xolaganmiiz ha nega nima sabab endi xo'jay to'yliga borardida ko'p hamma joylarda to'ylarda oshlar yeb kelar yebaaa odamlarni yuziga solganlar ham bo'lgan o'zini o'g'li yo'q qachon ko'rsang ko'chaga man o'zim ham ko'p ko'chalarga to'ylarga borardimda b to'yma to'y yuradi' o'g'llari yo'q keyin o'g'li bo'i o'g'lim o'tib qoldi undan keyin keyinbu o'g'lim bo'ldi keyin ukam tug'ilganda 5 bika yo'q ukam tug'ilganda men o'qishda edim rossiyada moskvada moskvada edingiz chaqaloq uydi otasi o'g'il tug'idim desa ishonmaganmanda endi ketayotganimda endi anaqa bo'lgan kelsam uyni o'rtasida chaqaloq bunday chaqaloq yotibdida bir esingdami beshiklardan ag'darib yuborganlarimizona beshik yig'lasa tera boqqanmiz birinchi roddomdan olib kelayotganda boshini urib urib olganmizvoydeb yo, yomon ko'rmaganmiza hayajonlangan bitta 11, 12 o'n o'g'il tug'ildi bundoq ko'tarib kelayotganda moshinada tormoz qilgan rahmat rahmatq qilgan boshini ur indamaganman keyin birini biri o'zlari katta qilgan qizlar Men dalaga ichga ketaverdim. dehqonchilikda endi dalada tok ko'tarardik tok chopardik qizlarim o'zlari bir birini ko'tarib bir birini katta qilgan ha mehr berganman endi baribir l bo'ladi mehr bermaysizmi axir tarbiyada nimaga ko'p ahamiyat bergansiz tarbiyada endi nima deydi yolg'on so'z gapirmasga uyim joyim uylansa turmushga chiqsa bitta gapi buda bitta gap buyergaqrhame shu qilganmiz qizlarga tarbiya berganmiz hammasi tinib tinchgan erkatoy qilib hammasi bir birini talashib katta qilgan mani eng ko'p qaysi opangizni yaxshi ko'rasiz yo'q uni ajrata olmayman xo' yo'gida <laughs> urushardimda xo'jayini oldida urushsam usa xo'jayin aytadi mani oldimda urmagin urushmagin man yog'imda urgin urishga mayli dedia endi man ko'rmayan sani o'lganingni ajratib bo'ladimi derdilar o'nta bo'lsang o'ning boshqa o'n ikkita bo'lsang o'ning boshqa derdilar rahmatli kasal bo'lsak kasal bo'lsak birga kasal bo'lardida mana bilasanmi nazarbek necha marta borib kelardi san kasal bo'lsang man kasal bo'lsam ham voy xolida kasal bo'libdi deb shu soldatga borib kelardim o'nta o'g'ilga almashmayman o'nta qizlarimni dedidb shu adam bilan oyim misol uchun amaki bachalarga amakilarimga borardik qish kuni bu yerda qor qalin bo'lardi o'sha borib qaytishda tepalikdan tushib choponni ushoqlar o'g'lim derdida choponiga ilinib mani tortib tortib ketardida adam shularni hali ham mana shu kecha bo'lgande eslayman adam hech qachon qizlarni ajratmasdida u xafa qilmasdi hammasini bir biridan yaxshi ko'rardi dadam yo'q ajratmasdik biz ajratmaymiz endi qaran hammasini barobar ko'raman qizlarni ham o'g'illarni ham yaxshi emas ajratish o'nta kuyovim bor o'nta kuyovingiz ham o'nta o'g'ildaymi kuyovlarim azamat hammasi birdan bir yaxshi hammas akamni o'rnida ko'raman hammasini hammasi ukam deb qabul qilgan hamma pocham unaqa qaynnim deb qabul qilmagan hammasi bir birini hurmat qilib man ham hurmat qilaman hammasini qizlarim oyijonim opajonim opajonim deydi hammasi mani pon oyim onajonim mani jannatim mani onam mehribonimman sizni yuzga chiqing baxtimizga sog' salomat yuringt omon bo'linglar yaxshi yuring baxtimizga adamni ko'rgan umrlarini ona ko'lsin sovg'a olib ham mayli o'zlari omon bo'lsin deyman baribir olib keladi qilib kerama sovg'alaringn 'zingian bilan tinib o'tiranglar bo'ldi desam ham olib keladi gul ko'tarib keladi paypoq halot ko'ylak to'pli ko'tarib kelamiz Bir michalim mana yana Biz hovlimiz katta Bu ish u ishlarni o'zi keliniga ishonmasdan ham bizga ishonmasdan ham o'zi qimirlab o'zi harakatchanda hech qachon damingiz oling desak ham yo'q men ishlamayman deb ishlab shunaq qilib harakatda har doim harakatda o'shaning uchun yosh deb o'ylayman harakatda yurganim uchun har doim mehrini sog'inaman. ozgina qarindoshlarnikiga borsa ham nnaqa kutib kelyapsizmi deb anaqa qilib o'zim borib olib kelib birpasda uyga yaxshi ko'raman lekin oyim jonimni armoningiz bormi armonim yo'q hammasini mana jo'y joyiga qo'ydim bolarni mana nevaralarni ham o'zi uylantirib chiqqizib hammasini bildik armonimiz yo'q mana xudoga shukur mana nima deb o'ylaysiz bitta o'g'il bo'lsangiz ham onangizni otangizni orzularini amalga oshirdingizmi yo'qmi qo'ldan kelguncha o'zim o'ylaguncha o'sha amalga oshiryapman deb o'ylayman hali ham chala anaqalari bor ishlari xudo xohlasa dadamni niyatlarini ushalmagan niyatlarini xudo xohlasa man o'zim ushalishga niyat qilganman xudo xohlasa o'shalarni amalga oshiraman shunaqa oilada tug'ilganimdan hech qachon afsuslanmaymandasi ham umringiz uzoq bo'lsin sog' bo'lsin rahmat tez tez manolib klig shu oilani ko'rdik juda yam muhit yaxshi ekan aka ukalardagi orasidagi munosabat ijobiy bo'lsa mehrli bo'lsa shundaq bo'ladi dinimiz islomda albatta tenglik lekin ayol kishiga e'tibor yaxshi ko'rishlik yoshligida ota onani zimmasida ayniqsa otani zimmasida rasuloimiz alayhialotu vasallamdan sahih hadis kelganki ey baraka topkir ota ko'chadan bir narsa olib kelayotgan bo'lsang farzandlaring senga adajondeb yug'urib kelsa ichida o'g'il bor qiz bor o'g'il bola bo'lsa o'tkazib ybor qizga bergin deyaptida de. mana bu yaxshi ko'rish ehtirom qilishlik evet. chunki ona bu bo'lajak ona buni har tomonlama ma'naviyatini yaxshi qilish kerak ko'p kuzatishlarim bo'yicha masalan deylik o'nta qizi bo'lsayu bitta o'g'li bo'lmasa armon qilaveradi bu illat deb o'ylaymanda o'nta o'g'li bo'lsayu bitta qizi bo'lmasa armon qilmaydi mana ayniqsa otalarda shunaqa bir holat bo'ldiki bir ayol keldida Uh, o'n ikkita farzandmiz bizadada shu o'n ikkita farzand bitta uh, o'n ikkinchisi o'g'il bo'lishi uchun o'n bitta qiz tug'ilgan o'sha bitta ukam tug'ilishi uchun biza o'n bitta qiz bundoq olsa uh, shunchaki <laughs> tug'ilib berganmiz xolos yeah. taqdirdan norozi ruhiyatida qarangdi qanaqa bir og'riqli narsada demoqchi bo'lganligim jamiyatda biz uh, saralash davom etaveradi lekin ajratish kasalligidan illatidan o'zimizni tozalab borsak o'shanda o'zaro uh, hurmat o'zaro tenglik uh, muhiti yaratiladi deb o'ylayman <laughs> azizim bizda yana bir ajib tushuncha bor biz degan biz qachon birlasha olamiz bir birimizni bir oila bir insoniyatning vakili bir zamonning zamondoshlari bir mamlakatning fuqarolari deb bilsak biz hammamiz bir yerning insonlarimiz bizning insoniy fazilatlarimizda ajratib munosabat qilish muomala qilish bizga xos emas siz bizning saralangan muxlisimizsiz sizni juda hurmat qilamiz yanagi suhbatlargacha xayrlashamiz omon bo'ling azizim